Men Erkinjon Vasiyxo'ya, Pop tumanining 62-chi maktab 4-A sinf o'quvchisiman. Men karantin paytida onlayn darslardan tashqari ko'p kitoblar o'qiyapman. Shu o'qigan kitoblarimdan biri Fokus va uning sirlari. Men bu kitobni o'qib, Fokusga qiziqib qoldim. Hozir men sizlarga shu kitobdan o'rgangan Fokusimni 3-4-tasini ko'rsatib beraman. Bu fokusga bit oq qog'oz, bitta tanga va bitta stakan kerak bo'ladi. Uyda qoling, gigiyenaga rioya qiling va ko'p kitoblar o'qing.